alaykum azizlar, hammaga xayrli kun. Ayni damda biz Ayol qasosi serialini suratga olish jarayonidamiz. Sizlarga aytmoqchi bo'lganim, havo juda ham zo'r. Uyda o'tirmanglar, ko'chaga chiqinglar. Mazza havo, bahor. Xullas, oxirgi paytlar xatga borsam, sizga kari soch yarashadi, sochingiz o'sib ketibdi deb gapirishdi. Sizlar nima deb o'ylaysizlar? Apros mana. Menga kari soch yarashadimi yoki uzun soch yarashadimi? Ну, agar ko'p kari soch chiqsa, seriallarimni tugatib bo'lganimdan keyin sochimni kari qilib kesib tashlayman. Sevgi filmi hayotimga onasi shu ahli olib ketgani o'xshaydi. Va Koreyaga bordi keldi qilib turish o'xshaydi. Jiddilik ketmayapti sizga. Jiddilik yarashmayapti menga. Eli nima bo'pti? Jiddilik tushmadim savolingizga. Savolingiz tushuntirib yozing. Farzand bilan qiynalmayman, chunki hammani farzandi o'ziga shirin, kaprizlari ham ko'rinmaydi. Ishdalik paytimda nyanchikasi bor u qaraydi, shunchun ishimni yaxshi ko'raman, shunchun qiynalmayman. Turmush o'rtog'im ham yordam berib turadilar. Siz savol bersangiz, men javob beraman. Assalomu alaykum, rahmat, kattakon, juda ko'p pirijvat qilishdi, ko'p yozishdi, rahmat hammalarga, hammalarni yaxshi ko'raman, rahmat sizlarga. O'g'ilchim ham yaxshi, Allohga shukr. Birinchi bo'lib o'g'lim kasal bo'lib, birinchi bo'lib o'g'lim tuzaldi. Keyin mana uje yaxshiman, Allohga shukr. Assalomu alaykum, rahmat, kattakon, juda ko'p pirijvat qilishdi, ko'p yozishdi, rahmat hammalarga, hammalarni yaxshi ko'raman, rahmat sizlarga. O'g'ilchim ham yaxshi, Allohga shukr. Birinchi bo'lib o'g'lim kasal bo'lib, birinchi bo'lib o'g'lim tuzaldi. Keyin mana uje yaxshiman, Allohga shukr. Vitamin bo'yicha ko'pchilik yozibdi, nima vitamin beryapti. Vitamin D dan boshqa vitamin menga pediatr yozib bermadi, shuning uchun faqat hozircha D vitamin bilan to'xtalganmiz bo'ldi. Laylichkamni ko'rsataman, faqat hali kichkina deb, ana o'zbegimizda endi irim sirimga ishonmayman, baribir ozgina amal qilish kerak, ota-bobolarimizdan qolgan irim sirim. Ozgina katta bo'lsa ko'rsataman, xudo xohlasa. Mani eng katta yutug'im bu albatta mani farzandim. Allohga shukr shunaqa farzand berganiga va yana bitta eng katta yutuqlarimdan bittasi onamni yo'qliklarini bildirmaydigan opalarim. Ikkita opalarim bor. Bilmaymizmaganim sababi kesarva bo'lganman. Boshida sut kelmadi va birinchi bo'lib smes ichgani uchun bolam keyin emishga dangasa bo'lib qoldi. Xohlamadi. Qorni emsa ham baribir kasha sururdi. Yo'q, jiddiy emasman. Endi ona bo'ldim. O'sha 30 ga qarab ketib qoldim. Ozgina yosh bolalikni yig'ishtirish kerakmi deb o'ylayman, lekin men o'zim xarakterimga qarab ketib qolaman. Спасибо, хорошо. Сегодня вечером будет много-много сториз снимать. Bilmayman. Aytmadim menga qattiqligi. BTS haqida gapirmayman, chunki O'zbekistonning qizchalari keyin men talab tashishadi. Birinchi uchirda o'zim opam, jiyanlarim. Lekin BTS eshitmayman. Men o'g'lim ham BTS eshitadi. Men ko'proq Blackpink eshitaman. Mana shunaqa paytda odam qiynalib qolar ekanda, ko'pchilik kesin deydi, ko'pchilik kesmen deydi. Bu yerda Parizoda sizga ko'proq kariyera yarashadi deb turibdilar, даже stilistam topib berdilar, yaxshi kesadigan. Bilmadim, endi ko'ramiz. Vaqt ko'rsatadi seriallarim tugasincha. Yuzimga krem, 2 oycha oldin Dildor Hoshimov menga bitta krem yubordilar, mana shuni ishlatib ko'ring, O'zbekistonga olib kirmoqchiman deb. Testovi, men uni ishlatishni boshladim 2 oydan beri. Qalaysiz siz hozir? Ko'rsatamiz yaqin kunda O'zbekistonga keladi. Hayotdan men o'ylayman, hammada bo'lib turadi bunaqa payt, bir xil payt nolib qolaman, keyin tavba qilaman, astag'firulloh. Allohga shukr qilib yashash kerak ekan, nima bo'lishidan qat'iy nazar. Endi hammada, baribir hammada bo'ladi bu narsa, shunaqa hayot qiyinchiliklar. Ishonasizmi, shu kesarvadan keyin qiynalasan, undan ko'ra o'zing tug' deb ko'pchilik aytdi. Lekin shunaqa sabab bo'lib qoldi men kesarva orqali tug'ishimga. Lekin afsuslanmayman, chunki juda ham oson o'tdi. To'g'risi ishonasizmi, shu kesarvadan keyin qiynalasan, undan ko'ra o'zing tug' deb ko'pchilik aytdi. Lekin shunaqa sabab bo'lib qoldi men kesarva orqali tug'ishimga. Lekin afsuslanmayman, chunki juda ham oson o'tdi. To'g'risi. Shu bilan mamga qo'ysam bo'ladimi? Shu bilan meni kinoga olishyapti. Hozir sizlar bilan xayrlashaman. Ura! Men yana shu kinoda bo'lamanmi? Orada ancha bor, orada bir ikkita qism bor. Tug'ilmagan edi. Tug'ildi. Tug'ildi.
Milliy telekanalda mana hozir ayol qasosi filmini syomka jarayoni bo'lyapti va shu onda o'zida intervyu olishyapti. Sitora Minjonova, Feruza Normatova, Aneta Zafon Ismatov Bahrom rolida. Farhod Abdullayev, rejissyorimiz Sabdixol Burxonov. Shu butun jamoa. Va men kamera ortida. Milliy telekanalda hozir to'g'ridan to'g'ri intervyu olinyapti. Orqada syomka jarayoni ketyapti. Mana o'zlariga o'zlari grimyorlik qilyaptilar. Gap yo'q. Hozirgi aktyor aktrisalarni shunaqa har tomonlama. Grimyorlar hojati yo'q ishning. Yo, mana bu tomon bor, mana bu. Durvoramiz.